En birinchi zikr inson uyg'onganda bo'ladi. Uxlab yotuvdi, uyg'ondi. Ko'zi ochildi, o'zini demak uyg'onganligini bildi, hayotga qaytdi, yana qaytganini his qildi. Chunki uxlaganda hech narsani bilmay yotgan edi. Agar Alloh xohlamasa, turmay ham qo'yaverar edi. Ko'pchilik yotganidan keyin turmay qolyapti. Ana yarim o'rik bo'lgan odam uyg'ondi, o'ziga keldi, hayotga qaytdi. Ana shu yerda nima deyish mumkin? Boshqalar nima deydi? Xohlagan gapini aytadi. Birov yana ozgina uxlasam bo'lardi deydi. Birov voy kech qolgan falon yerga borishim kerak edi deydi. Yana kimdir choyni kim qaynatadi deyishi mumkin. Nima desa deydi. Lekin mu'min inson, musulmon inson, zokir inson Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana va ilayhi nushur deydi. Ma'nosi bizni o'ldirganidan keyin qayta tiriltirgan Allohga shukrlar bo'lsin. Va faqat u zotni o'zigagina yig'ilib borish bor. Ana. Demak, o'lim nima? Uyquni o'lim deb e'tibor qilinyapti. Alloh bizni uxlatib qo'ygan edi. Yarim o'lik holatga keltirib qo'ygan edi. O'zi ushlab turuvdi. Nafas olishimizni ta'minlab turuvdi. Yuragimizni ishlashini, tomirlarimizdan qon oqishini ta'minlab turuvdi. Uzib qo'ysa o'zining ishi deydi. Lekin bizni tiriltirishni iroda qildi, tiriltirdi. Shuning uchun u zotga hamd bo'lsin. Maqtov bo'lsin. Bizni o'ldirgandan keyin qayta tiriltirdi. Va albatta oxiratda yig'ilib borish ham o'ziga, boshqa hech zotga emas. Mana shu so'z uyg'ongan odam bolasi aytishi mumkin bo'lgan eng go'zal so'z shu. Eng yaxshi va o'rinlik so'z shu. Bandaligini tan olishning oliy maqomi shu. Robbisini tan olishni yuksak maqomi shu.